Jizzax viloyati Zomin tumani, Zomin mol bozorida. Hafta kuniga yakshanba. Hafta kuniga yakshanba. 1 mart, bahorda birinchi kuni. Xudo xohlasa, bozordan real narxlarni bilishga harakat qilamiz. Mol, qo'y, qo'chqorlarni. Kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Qani, boshladik. Boshlandi. Oxirlardan bor ekan. Psixologlar bor, shiylar bor. Gravika bor mana. Arava ham bor. Apparaturalar bor mana. Brasha sotadi. Nima? 2 million ekan. Erkakmi? Qo'chqorcha 2 million so'm mana. Kommentariyada fikrni yozib ketinglar mana. 2 million so'm qo'chqorcha. 2 million so'm. Savdo bo'lyapti. Qancha deyapsiz bular? Sizni video olgan yo'q, bemalol turavering. Qancha deyapsiz? 1 million 400 ming so'm. Egasi 2 million deyapti. 1 million 400 deyapti. Mono qo'y, mono. Buni kallasi mana. Voy ekan. Bular qancha bu? Chiqadi bu. 1 million 150 ming. Chorvadan baraka. 1 million 150 ming. Buni 1 million 400 ga olyapsiz. Bu 1 million 400. Kattarog'i. Bunisi qancha mana o'chasi? 1 million 250 ming so'm. Erkakmi bu? Qo'chqorcha ekan. Buchi, bu ham qo'chqormi? Bu ham qo'chqor ekan. Bolalar, bolalar, bolalar qatorga. Bu nima bu aka, bu nima qilgan bunga? Junnob tashagan. Jinnob tashlagan qo'y qancha qilib bozor? 1 million 700, 1 million 700, 1 million 800. Qo'chqormi? Irg'achi. Bolasi bosmadilla bu. Ha, modelni obchasini o'g'li. Obchasi o'g'li qancha? Buni 1 million 400 ming qilyapti. 1 million 400 ming so'm. Qo'chqor ekan. Buni qo'y qandaydir alimi? Ha. Bo'lalar va qo'ylar. Bu qanchaga? Qo'zilar qatorimiz, qo'zilar. Qo'zi ham bor. Qancha qilyapsiz bo'la ikkalasi? 3 million 700 ming so'm. Qo'chqorni ikkalasi? Ikkalasi qo'chqor ekan. 3 million 700 ming so'm qo'chqor. 3 million 700 ming so'm. Bo'lalar qatorida yuribdi. Ye hey, chiqdi. Qo'zi yo'q, qo'zi. Bular o't yeydimi, yemaydimi? Toshda yeyveradi. Qancha tosh yeydi qo'zilar? 3 million so'm kam bor, mana bo'lalar, kilo so'm yog'iga. 29 ga bermabdi uni. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchagansiz? Bo'lalar mana. Aka, bemalol savdo qilib olganim yo'q. 5 erkak, 2 urg'ochi 3 million so'mdan qilyapti bo'lgan. Bu ichalada 50 santim sal baland ekan. Bundan qo'chqorcha ekan, bu ham qo'chqor. Bu irg'achi ekan buni. Bu ham qo'chqor ekan. Saralangan. Bular qancha qazanadi bir joyda? 29 demang aka, zomin ichib kelmay qo'yadi bozorga. Qimmat ekan debdi. Ha? 2,5dan qiyin o'zim olay. 3 milliondan sotaman olib chiq. Bular nima bo'lyapti bular? Qani, bular nima bular qo'chqor hammasi? Qo'chqor. Qancha qildi bozor bir joyda? Bozorda 26, hammasi qo'chqor. Sor qo'chqormi? Assalomu alaykum. Sor qo'chqor bor mana. 1 2 3 4 5. Qanchadan qilyapti dedingiz? 25 dan bering, olsin. Bular qancha bo'lib ketdi? So'rayver, hozir keldik aka. Qancha o'zi? 32 dan kami bor. 3 million 200 ming so'm kam bor. Nima yo'talyapti? Bo'g'ildi-da hozir. Ha, bo'g'ilyapti? Ha, Rostdan bo'g'ilyapti. Sal bo'shat. birinchi martada. Qo'lim kirmayapti orasiga. Sal bo'shating. Buni bo'lib. Nechta bor bitta? Ha? 7-6 ta. Bu yerda 6 ta. Hammasi qo'chqor? Tengma-teng. 3 ta irg'achi, 3 ta erkak. Bu qancha qildi bular? 27 qilyapti. 2 million 700 ming so'm. Qo'chqor. Qo'chqorcha? Men 2 millionga berasizmi? Olib ketaman. Rost aytyapti. Bering 2 millionga. 2 millionga bering mana, qara aka. Berasizmi? 2 millionga bermaysiz. 2 millionga bersangiz o'zim olib borib boqardim. Lekin sal munri bo'lib qolibdi, uni qarang. Sut ham ekibdi-da. 2 millionga bermayman. Xudo xohlasa savdo bo'lyapti. Qanchaga savdo bo'lyapti bular? 33 million, 3 million, 3 million 300 ming so'm. Sigirlar qatordan keldi-da, 30 30 bordi. Irg'achimi? Irg'achi, savdo bo'lyapti akalar, mana bo'lalar savdo. Akam dehqon. Vaqt tirikchilikdami aka siz? Akam tirikchilik va dehqon. 3 million 300 ga olib turib, xudo xohlasa, ularga kamida 4 millionga sotadi. Ro'za kuni aldash yo'q bo'lmaydi. 3 million 300 ga oladi, xudo xohlasa 4 millionga sotadi. Aka qarang, normal narxda bering aka. Foyda qiling siz ham. Odam juda ko'p bozorda mana. Mana bular savdo qiladi akalar. Uchta to'qli bozor 4 million 200 qilyapti ekan, bermayapti ekan. 4 million 200 bozor. O'zlari qancha 4 million. Quloqlari bir-bir ina ekan. Bular to'qlilar. Al bo'g'ozmasa? Bo'g'ozmami? Bo'g'oz ekan, hammasi uchta to'qli. Bozor 4 million 200 ming. Bo'ldi, 4 million 200 qilyapti ekan bozor. O'zi qancha deyapsiz aka o'zi? O'zlar 5 million so'm deyapti. Qani bo'ri? Aka, erkak. Qochirishganmi bu? Qancha? 2 deyapti. 2 million. 1 millionga menga olib ketaman. Ha, 1 millionga bering. Aka-ku, go'sht qancha qilasiz so'ysa? So'ysa. Qancha bo'ladi shunda? Endi men aka mol qilishga sotaman. Men ham qochirishga olyapman. 1 millionga bering olib ketay. Aka. Berasizmi 1 million? Olibsotar kelib so'rasa berasizlar. Beraverasiz, qo'ying, 1 million 200 ga beradi olibsotar kelib so'rasa. Bir Toshkentga kelib sal bir begona kelib qolsa, yo'q deydi, kiyim chiroylagan yo'q oladi deydi. Aka mana 1 millionga bermadim endi. Qancha deydi, qanchaga beradi? To'g'risini ayting. Men savdo qilishni bilmayman, aka, rasmga olishni bilaman. Qanchaga berasiz? 14dan siylab beraman. 14dan siylab. Buni qancha? Bu yoqda siz olmayman aka, bemalol turavering. Qochmang. Bu qancha bu? 1 million 200 taka bu ham, qochirsa bo'ladimi? Bu nima bu haligi? Bu nima farqi bor ekan? Bu oq, qora. Qora qimmat yuradi. Ha, qora. Qora deydi. Qora jentra qimmat, oq jentra arzonmi? 1,5 musofasini qo'shib beradi. 1 million 200. Bular nima bular? Bularni takami? Qochiradi? Qochiramanmi? Sakraydimi o'zi? Ushmoqdaman, qarang, videomizga qarayapti. Olasiz qancha olasiz? Videoga qarayapti. Olasiz qancha olasiz? Videoga qarayapti. Qanchaga? 2 million 300, 1 million 150 ming so'm. Mana ikkita taka, takalar qator yuribdi. Echki qiziqadigan. Egiz qaysi bir egiz? Qani qo'ydi, qani. Qo'y, qani qo'y. Egiz bolasi qani, assalomu alaykum. Yaxshimiz xonadonda yuribsizlar. Mana egiz. Bu onasi, Onasi. onasi boshi oq bor. Bolachalar egiz ekan. Qanchaga oldingiz? To'g'risini ayting. 7 million qilyapman, bermayapti. 7 millionga bermayapti. Egiz. Ha, bolachalar nima ekan? Mana biri qo'chqor, biri erkak. Biri qo'chqor, biri erkak 7 millionga bermayapti. Qani egasi? Yo'q aka, viza olmayman egasini. Bular qancha? Sal kelishtiring. 8 million kam bor deydi, 7 million qildim. 7 millionga bermayapti ekan egiz bolalari. Bular qancha oldingi bolalari bor? Ular 56 dan qilyapti. 5 million 600 dan qilyapti hammasi bir joyga. Olmoqchi ekan. Erkak irg'och bolalar. Erkak irg'och soni nechta edi? Juda ko'p. Mana shu egasini olib qo'y. Qaysi egasi? Videoga olma deyapti-ku bobo. Bular bu nechinchi bolalari bu? Nechinchi bolalari ekan bular? Ikkinchi bolalari ekan. Qarang, 7 million mana egiz. Egiz. Mana ikkalasi 56 dan 5 million 600 dan bitta bolalari bor, bular ikkinchi bolalari ekan. Qo'y, qoch. Qo'y, qoch. Qoch. Bolam qoch tur, bolam. Bo'la qoch tur, bo'la. Qo'ylar mana. Egiz ekan bolchalar. Yering aka, 7 million. Ek bo'lsa Cho'tki tur, hopmi qilich bo'lib tur. Qayerdan kelding? Qanaqa qishloq? Qushchi qishlog'idan? Qushchi qishlog'idan kelibdi. Endi bo'l o'zing sotyapsan, olyapsan? Qanchaga olding? 7 million 200 ga olibdi mana. O'zing boqasan. Ha, bolasi nima ekan? Bolasi qo'chqorcha ekan. Oting nima edi? Navruzbek? Yaqin tug'ilgan kuningmi? Ha? Yaqin tug'ilgan kun ekan mana. Ha? 20 kundagi tug'ilgan kuning. To'g'ri, Navruzbek ekan, Navruz keldi. Bolasi qo'chqor ekan. Bo'la, assalomu alaykum. Xonadonlar tinch. Bo'lyapti. Olyapman. Nechinchi bolasi ekan u? Nechinchi bolasi? Ikkinchi bolasi, ikkinchi bolasi. Nechta qo'y boqasan eng ko'p? Ha? 55 ta boqamiz. 55 ta qo'y boqqan ekan Navruzbek. Xudo tug'ilgan kuniga. Bular olyapsiz, sotyapsiz. Siz olganni qo'yda olyapman. Ya qo'yda olsa qoching. Qanchaga olyapsiz aka? Buni 50 kilo. 5 million 400. Bunisi. 5 million 400 ga so'g'liq, ha? So'yishgan, boqishgan. Ha? 5 million 400. Egiz sotyapti. Shuni qo'y egiz qo'ya olgansiz. Shunda jalamiz. Jakkamaymiz. Aka bering. 5 million 400. Aka. Qani, qani, qani. Qani, qani. Nima o'zi? Erkak qo'z aka. Nechi pul qilib bozor? 9,5 million qoldi, egasi bilan 15 million qoldi. Bekor gapirdi, shu gap. 9,5 million sotdi. Qo'chqor ekan 3 ta. 3 ta qo'chqor 9,5 qildi bozor, ha? Qanchadan bo'ladi shunda? 3 million? 3 million 270 deyapti. 3 million 270. 2,5 dan bering, olib keting. 3 millionni sotib oling, to'rtga qo'yib. To'g'risida, Alloh nima qilaman? Ha, cho'radan bor ekan. 9,5 qildi. Oldingizmi, olmadingiz? Yo'q, 5,5 savdo qildim. 5,5 dan. Oho, qo'ya qo'ylar. Bu pullar 5,5 emas, adashib kelmanglar. Ana shu bolalar ekan. Onalarim bilarmi? Qancha qilyapti bozor emas bir joyda? Qancha deyapsiz? 8,5 million so'm. Assalomu alaykum, baba, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Mana, kelaverasizlar akalar qo'ylarga. 8,5 million so'm deyapti, xudo xohlasa bir 7,5 dan sotib olsa kerak. Han? Ha, bo'ldi. 16 millionga savdo berib berman. Bolalar qo'chqormi? 8 tasi qo'chqor. 11 ta, 8 tasi qo'chqor, 3 tasi o'g'il ekan. Aka, qo'ylar 1 metrda baland bo'yi. Videoda bilmayman qanday ko'rinadi, lekin 1 metrdan 100% baland. Buni bolasi qo'chqor ekan, va bolasi o'g'il ekan. 6 tishdida, 6 ta tishdida. Tishi 6 ekan. Qancha? Tishi 6 ekan. Tishi 4 5, 6 tish ekan. O'zlari 20 million deyapti. Bozor 7,5 million so'm qilib bermabdi akalar. Buni qo'y. Haqiqiy Jizzaxda sori qo'ylar. Ondan keyin shu qo'y bo'lsa qo'y ekan lekin. Yelimlarni qarang. Qo'y zo'r. Qo'zi molga necha oy bo'ldi tug'ilgan aka? Bir oy bo'lmagan, ha? Bir oy bo'lmagan. Bir oy bo'ldimi? Bir oylik qo'zi bolasi. Rasm ushyaptimi? Ha? Bu sog'liq ona. Qo'chqorcha. Sog'liq ekan. Bolachasi. Xo'p, uchta qo'chqormi? Qo'chqormi bola? 2,5 bor aka. Ikki Bitta qo'chqor, ikkita irg'ach ekan. Buni qo'y, 2,5. Bu onasi. Bu zo'r ekan. Berilasanmi? Qo'chqor. 3,5. Berilasanmi buni? Ey, qara. 3,5. 3,5. Bormi, yo'qmi? 3,5 yo'q. Bermayapti, katta, bermayapti. Ikkalasi 7 deyapti. Kami bor. Ikkalasi 3,5. 7 deyapti, 3,5 ikki kishi. U ham 3,5, bu ham 3,5. Ha, normal. Savdo bo'lishdi, kami bor deyapti. 7 kam bor. 3,5 deyapti. Savdo bo'lyapti. Bozorning eng ilg'or savdogarlari. Eng mashinik savdogar akam bo'ladi ana. Mashinik bo'ladi shu turib turgan. Ikkita qo'chqor. 1.20 bo'y chiqadi aka. Bo'y 1.20 chiqam chiqmaydi. Qo'chqorlar. 1.20 chiqam chiqmaydi. Chiqadi. Bo'yi. Bo'yi 1.20 chiqadi, yo'q. 1.20 chiqadi. Uka, bo'ying nechi? Ha. 1.75 bo'lsa 1.20 bemalol chiqadi, 50 ta. Ha, balandlik, ha? Chiqadi 1.20. Mana qo'yilgan. Akalar, qo'chqor ikkalasi ham. Tish nechta? O'zi tish. O'zi tushagan. Qancha qildi bozor? 12 milliondan. 24 million. 6 dan 12 million qildi. 6'ya bermayapti. 6 dan 12 qilib bermadi. 6 dan 12 million qilib beryapti akalar, qo'chqorni. Qancha deyapsiz? Va bular? 20 dan o'tib beramiz. 10 million 20 dan o'tib berar ekan. Bu 20 dan bo'ladi qo'chqorlar, bular. Zo'r qo'chqorlar chiqdi. Zotga qo'y qilib yurganlar mana. Quloqlari bir ekan. Endi ham yorib lekin. Mana qanaqa? Yeni yo'q yaxshi. Bu ham yaxshi. Yillar juda bo'ladi. Qo'y zo'r ekan. 10 milliondan o'tib beramiz deyapti. Aka dehqonchilikmi? G'irt dehqon. Gap so'zdan turibdi. Hozir bozor qancha qilib qo'chqor? O'zan endi kelib. Qancha deyapsiz? 6 millionmi, 7 millionmi, 8 million bersak bo'laveradi. 8 berolmaydi. 8, insofli dehqon mana shunaqa bo'ladi. 8 bilib turibdi o'zini moli qancha deysiz, 8 million bermaydi deb aytyapti. Olib shu gapni gapsiz 9 ham deyaveradi. Qo'chqor aka. O'zingizni videoga olganim yo'q, bola. Faqat qo'ydi olyapman. Telefon qilib men nima chiqmadi, men boshim qotirmagan. Kimdir telefon qiladi, men nima chiqmayapman deydi. Kimdir telefon qilib men videoga olding deydi. Bitta videoga olganim yo'q. Qo'chqor nechta tish aka? Tishi nechta? O'zi qo'chqor ekan. Quloqlar butun ekan, bolalar. Qancha deyapsiz? 5 million. 5 million so'm deyapti, o'tirgan joyi bor ekan bolalar. Quloq butun ekan. Qo'chqormi aka hammasi? Sog'liqmi? Nechinchi qoringa boqasiz? Nechinchi qoringa boqasiz? Bo'ydoqmi? So'yishgan? So'yishgan akalar qo'ylar. Qancha qilyapsiz bular? 43,5. Go'shtga to'g'ri kelyapti shekilli bular? Kelib turibdimi? 43,5 qilyapti. Qancha deyapsiz bular o'zi? 5,5. Yehe, vayto, vayto, hey. 5,5 million so'm so'yishga qo'ylar. So'g'ilgan hammasi. Bu so'ysa qanday bo'ladi? Bo'la sizlarni olganmi olaymi videoga? Men chiqmadim demanglar. Olaymi? Ham bular savdo qilyapti. Bular savdo qilyapti, 5,5 deyapti. Zo'r o'lchash qilyapti. Xudo xohlasa bularni so'yishga bular so'yishga yetab qo'ydi hammasi. 4 million 300, 4 million 300. 44. Eng zo'rini qilyapti. Eng zo'ri. Zo'rmi zo'r qo'ylari shumi? 4 million 400 ming so'm. Qo'zi qo'chqorlar dekabrda tug'ilgan, xudo xolasa. Ke bemalol turing, siz ko'rmay xijolat bo'lyapman aka. Dekabrda tug'ilgan. Bozor 4,5 million so'm qilib bermabdi. Men 4 milliondan bermasa menga ham bermadi. To'g'risi o'zim olmoqchi, 4 milliondan berganda. Oxiri 4,5 sotadi. Qo'chqorlar soni 5 degan. 4,5 million bermaysiz, aniq. 100 ming qo'shib berasiz. 4 million 600. Azroq qo'shib beramiz. 100 mingga beryapsiz. 4 million 600 dan bermaygan mana. O'zim olmoqchi edim, to'g'risi. Qo'chqor kerak 56 uyga. Qo'chqorlar zo'r ekan lekin, bular. Quloqlar eng qiziq hammasi butun ekan, ehsonlikka juda bop qo'yilgan ekanda. Quloqlar bittasi bittasi bor ekan. Qo'chqorlar soni 5 ta. 4,5 da bermabdi. 4 million 600 ham bermabdi. Bo'ylari menimcha bir 70 plus bo'lsa kerak. 70 plus bo'ylari. Zo'r. Bu yoq bo'la sotar. Bu bola sirtchilik bo'lsa kerak menimcha. Savdo bo'lyapti qo'chqor. Qancha deyapsiz bola? 4 million 400 ming so'm. Qo'chqor bu ham 4 million 400 ming. 7ga tushib qoldilar. Bu ham 4 million 400. Bu kattami? Katta kishoq-ku. Adashmayapsiz. Nima deyishlar? Ha, xolis. Bu bunda bo'ymasa bunda qanaqasi uzun ekan? Uzun ekan. To'rtma to'rt qildingizmi? To'rtma to'rt. Normal bo'la. Bering aka, 4400 ming so'm bo'laman. Sansiz Savdo bo'ladi bo'ladi. Bering. Xursand bo'l, bersang faqat rozi bo'lsanglar ekan. Rosa yemni berasiz a? Kechqurun. Yemni rosa berasiz nima? Ha. Ya, bir xil yeydi. Bir xil yeydi. Yemni rosa berasiz. Ya, bering. Savdo bo'ladi. Furqat. Hisob aytmayapman. Qanchaga? 36 yarim. 3650 ming, to'rtta qo'chqor. 3650 ming. 3650 dan qo'chqorlar sotilyapti. Hisob aytmayapman. 3650. Savdo bo'ladi. Bemalol savdo qilaveradi aka. Bir qarab shart emas. 3650 savdo bo'ladi qo'chqorlar. Qoloqlari ikkita yana bor ekan. 3650. 3650. Bayam shunday qildi. Bayam turgan ishni nima qildingiz? Yana yur yur dedi. Lekin bor, normal. To'g'ri. Men sizlarga ikkalarga berganaman normal. Ya uruvdi, bermoqchi. Ya to'g'ri o'zi aytib turgan berdi. 3650 dan. O'zini o'ylash bo'lyapti gapingiz. Ishga qarab, ishga qarab, vaziyatga qarab bo'lmayapti gapingiz. 3650 dan bo'lyapti. To'rtta qo'chqor. Baraka bo'ladi. Aka xursand bo'lib sotdingiz, zo'r sotdingiz aka. To'g'risi aka. Zo'r sotdingiz. Ha, dushi bo'ldi qo'y. 3650 dan. Aka, buni o'zim olmoqchi edim. To'g'risi. Bu qo'ya olaman deb kelganman-da, men ham aka bir olta qo'yib ketishim kerak. Ha, 3650 dan baraka bo'ldi. Layk foydasi yetmayapti aka. Gigant qo'chqorlarga keldik mana. Akam tirikchilikda ekanda. Menga o'xshagan sumkasi bor ekan. Menga o'xshagan sumkasi ammo tirikchilik yuradi. Dehqonchiligim. Qancha qildi bozor aka? 13,5. 13,5 miqdori. 6 million 750 mingdan chiqyapti. Ikkita qo'chqor. 6 million 750. Ko'zi qo'chqor, ha? 6 million 750. Buni xato qilib tog'laman. 6 million 750. Buni qo'yish kerak, sirash. Dumbasi 1 metr bo'ladi orqasida. 50 santimetr. Og'iz ochiq yeyish kerak uni. So'y. 6 million 750 ming so'mdan ikkita qo'chqor. Bo'lak ham chiqasiz, bo'lak ketib bosadi. Ishonadi. Like bossa deb qo'y. Bak 4 talab savdo bo'lyapti. Olib tashlayman, kesib tashlayman buni. Turursinmi, kesib tashlayman. Qanchaga olyapsiz buni? Qanchaga olyapsiz? 5 million 400 ming. 5 million 400 ming. Qo'zi qo'chqor. Qo'zi qo'chqor 5 million 400 ming. Olyapsiz, sotyapsizmi? Olyapsiz, sotyapsizmi? Sotyapman. Sotyapsiz. Qanchaga oldingiz ertalab? Ertalab qanchaga oldingiz? 51 bir. Haqiqiy dehqon. Haqiqiy olib sotar. To'g'ri aytib qo'ya qol. 300 ming noni bor. 5 million 100 ga 5 million 400 sotyapti. 300 ming so'm noni bor. Olyapsizlar. Nima sotilyapti o'zi? Nima sotyapsiz bo'la? Qo'chqor necha kishi chiqdilaring? 3 ta 3 kishi bitta qo'chqor chiqdilaring, o'g'ri bu. Ha, klientmi? Qancha bo'lyapti? Ha, bo'la? 4 million 100 qilyapti. 4 million 100 qilyapti. Nima qo'chqor xato? Hayotda. Ne ko'taring? Ro'za tutgan bu. 4 million 100 qilasiz bermayapti. 4 million 100. 3 million 9 ga menga bering, men 4 million 3 ga sotib olay bordim. To'g'risi, men ham qo'yib sotaman-da o'zi. Qo'ydi quloqlari nima deyapti? Quloqlari vash. Qo'yimsam qo'y ekanda 4 million 100. Bo'la charchamanglar. Ishlaringga omad. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Ukajon, charchama. Barakatli bersin. Nima bo'lyapti bu? 3 million 950 ming. 3 million 950 ming. Dehqonchilikmisiz? Dehqonchilik. Siz tirikchilik. Men ham yo'q. Boshingizchi? Bu ham yo'q. Hamma dehqon. Siz hozir video olaman, hozir tagiga yozib oladi kommentariyaga. 3 million 950 ming so'm quloqlar butun qo'chqorcha. Qancha qilyapti buni? Bu echasi 65 71 sotiladi. Quloq butun emas. Bundan qo'ya oldi. Nima bo'ldi, Muhriddin? Qaysini olding? Do'st, ha? Qanchaga olding? 6100 ga oldim. Necha qimmat olding? Necha qimmat olding? Aldadimi? Shu bozorlarda shu bugun yuribman shu bolalar. Bu bozorni qaysi bozor? Baland chaqir, birinchi sovxoz. Ertaga unga ham bora. Dard beraman. Bozordan qolmaydi. Bozordan qolmay. Men olmam. Menga ham aldab qo'yishayotgan 5 ta. Chiqmaydi. Qanchaga oldingiz bu qani? 6100 ga oldim. Qo'chqorchalar. Xudo oldi. Bo'lalar. Kelaverasizlar. Orqani baylab o'lyapti. Olganim yo'q videoga. Ey. Mana ana qo'zadni, ana Murod sotibdi. Murod, qaysi Murod? Qizilda, qizilda. Ha, Murod birinchi yetib bugun bozorga. Nimaga Murod? Murod nimaga Murod? Charchamadingmi? Qalaysan? Botim. Nima olib chiqding bugun? Ollang, qanchadan ollang? Bor baraka yo'q, qo'shadigan Ha? 3,5 dan qo'chqor olibdi. Qancha sotasan? 50 ga o'tib mingga. 4dan. 3,5 dan qo'chqor olibdi, xudo xolasa 4 bilan sotiladi. Ha, to'g'ri. Mana mana qilyapti. Zeza bo'l. Yangi dallol. To'lov qo'chqor emas? Qancha qildi bozor? 3 million 750 ming so'mdan dekabrskimi? Fevral tug'ilgan. Noyabrda tug'ilgan qo'chqorchalar. 3 million 750 ming so'm soni nechta? Ha? 12 ta qo'chqor bor. 3 million 750 ming. 3 million 750. Mana 3 million 800. Hammasi qo'chqor ekan. 3 million 800 ming so'm. Qachon bo'la? Siz videoga olmayman. Qo'chqor savdo tortyapti soroziga mana. Yo, janjalli aka men olmayman, men qo'y bilan molni olaman aka. Janjalda oladiganlar bor o'zi. Necha kilo qildi xudo xolasa? 108 kilo qildi qo'chqorcha. Necha? Buni necha kilosi go'sht bo'ladi shundaki? Toza? 108, 108. 70 kilo go'sht bor ekan.